sizga nima bo'ldi? Qo'rqitmay. Xolajon, qilar ishi qilib, yana surbetlarcha gapirishingni qara. Valdirayapsanmi menga qara? Nima deb valdirayapsan o'zi? Iltimos. Meni kechir. Qo'lingni ol. Opa, tinchlikmi? Hoy qiz. Nimaga o'zingni soddalikka solib, o'zingni bechorani yasab, ukamni boshini aylantirib yuribsan? Opajon, sizni tushunmadim. Bu nima deganingiz? Bu deganimki, seni bir tayining yo'q. Bir yetimcha bo'lsang, o'zingni o'zing ukamga tenglashtiryapsanmi, a? Gulnoz opa, haqorat qilmang, noo'rin gapiryapsiz. Men ukangiz emas, ukangiz o'zlari. Menga qara, menga gap qaytarma, tushundingmi? Ikki quloqing bilan ham eshitib ol. Sen nimani orzu qilib yuribsan? Ukam senga ikki dunyoda uylanmaydi, tushundingmi? Sen uchun shunchaki ermaksan. Agar yana bir marta ukam oldida seni ko'rsam, mendan yaxshilik kutma, tushundingmi? Ha, aytgancha. Yaqinda ukamni uylantiryapman. Agar xohlasang, sen uchun shunchaki ermak bo'lib qolasan. Kesin o'zi ketmasa nima qiling? Bu odam sizga bosim o'tkazyaptimi? Oo, nimalar deyapsan, og'zingni yop. Nima, kimdir xotinini yoniga kelsa, militsiya chaqirish kerakmi? Ha, xotinim. Maylimi endi xotinim bilan gaplashib olsam? Bor. Uzr. Mana, aqlli qiz ekan, eshikni yopib ketdi. Fotima, hozir meni gaplarimga ishonmasin. Sen meni hayotimdagi eng chiroyli borliqsan. Bizni to'lovlarimiz bor, avvaldan to'lanadi. Mana bu shartnomalarga qo'l qo'yishingiz kerak. Endi bu qanaqasi? Avval ishlatib, keyin pul berilardi-ku. Ha, to'g'ri. Endi mardikor bozorda bo'ladigan narsa. Bizda hammasi qonuniy. Buyur, eshitgan bo'lsangiz kerak. Pokiza cleaning service. Avval to'lanadi, keyin ishga jo'natamiz, uzr. Mayli, mayli. Xo'sh, qayerga qo'l qo'yish kerak? Mana bu yerga imzo qo'yasiz. Endi o'zimizning qoidalarimiz bor, xafa bo'lmaysiz. Aha. Qani, opalar yuringlar. Mayli aya, yaxshi borib kelinglar. Mayli, bo'pti. Mayli. Mayli aya. Mayli, yaxshi borib kelinglar. Ketdik. Qani opajon yuring. Alo. Pokiza cleaning servisi ishladi. Ha, yo'lga chiqib ketishdi. Borishdimi? A, kelishmadimi? Tirbandlikda bo'lsa kerak, borib qolishar. Xo'p. Xo'p. Xo'p bo'ladi, yaxshi ishlang. Hali qizlar yetib borishmabdimi? Yo'q-da, hali borishmabdi. Mayli, yo'lda bo'lsa kerak, tirbandlikda. Sizga ham ish chiqib qolar. Ilohim. Senga uylanganim meni hayotimdagi yagona omadim. Lekin men har doimgidek yana eplolmadim. Nima qilsam ham, qancha noto'g'ri ko'chalarga kirsam ham, meni kechirasan deb o'ylagandim. Lekin adashgan ekanman.
orzularingni, hamma niyatlaringni yer bilan yakson qildim. Buni bilaman. Shuning uchun meni nima desang ham haqsan. Hatto ajrashishga ham haqqing bor. Hatto kech ham qolding. Qo'yningni puch yong'oqqa to'ldirishni xohlamagandim. Lekin shunday bo'ldi. Gaplaringizga ishondim. Samimiyligingizga ham. Xatolaringizni tushunib yetganingiz men uchun juda ham qiymatli. Lekin bularni hozir menga nimaga gapiryapsiz? Bularni gapirish endi kelamiz uchun ham befoyda. Yaxshimi, Sayajon? Kecha og'irroq ishga chiqibsiz. Qiynalib qolmadingizmi? Ha, yo'q, charchaganim yo'q. Mendan ish qo'rqadi. Ha? Ishdan men qo'rqmayman. Mehnat qilib hech kim o'lmagan. Iloy. 15:00 ga 2 ta qiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlarmi? Charchamayapsizlarmi? Menga kartoshka kovlashga odam kerak edi 2 kunga. Kim boradi? Kuniga qanchadan berasiz? 80 mingdan beraman. Yo'q, 80 ming juda ham kam. Voy, yo'q, kechirasiz, biz 150 mingdan chiqamiz. Voy. Xo'p, siz bilan yana kim boradi? Sheriklaringiz bormi? Ha, mana o'rnaya boradilar. Mana. Ana Halimani ham qo'shib olinglar. U ham bo'sh tashqarida turibdi. Bo'ldi, bo'ldi, Halimani ham olamiz. Mana uchalamiz boramiz. Ishingizni qoyillatib qilib kelamiz. Bu opoqni yuk ko'tarishga olib ketamanmi? Voy, voy. Nima qipti? Bu nima deganingiz? Yoshlari anchaga borib qopti. Kartoshka ko'lash uchun kamida 1 million marta egilib turishi kerak. Egilganlarda opoqini qon bosimlari oshib ketmaydimi? Ukam, sog'lig'im joyida. Juda ham baquvvat ayollar. Kecha yer ag'dargani bittasinikiga borgandik. Voy, bir pasta yerlarni ag'darib tashadilar. Onasini shu yoshda ishlatib qo'ygan erkaklarni ko'rsam. Unaqa demang. Bo'ldi, aka, biz uchalamiz boramiz. Olib ketsangiz uchalamiz, olib keting. Aka, agar ishim yoqmasa, mayli ish haqqini bermasangiz ham roziman. Yo'q, opa. Nimaga unaqa deysiz? Ishlatib pulingizni bermayman. Yuravering. Rahmat. Rahmat. Qani, ketdik unda. Shoshmang, aka, kechirasiz. Zarina. Zarina. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Sizga opam yana gapirgan, to'g'rimi? Bilaman, opam sizga gapirgan. Ming la'nat. Necha marta opamga aytdim, hayotimga aralashmaydi. Yo'q. Opangiz menga hech narsa degani yo'q. Shunchaki siz menga yoqmaysiz. Nima? Shunday ekan, meni tinch qo'ying. Ha, shunaqa degan. Mayli, borarman. O'rtoq, o'zim senga qilib boraman, xo'p? Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Ishonmayman. Bu yerda boshqa gap bor. Voy, yetimchay. Hali bir tinga olmadingmi gapimni? Qarab tur. Aniq boshqa gap bor. Mayli, Zarina, hammasini o'zim hal qilaman. Bo'pti, yaxshi qoling. Pokiza? Labi. Men ish bilan ko'chaga ketayotgandim. Hovlida uyda birorta ham chalish qolmasin. Hammasini to'liq qilib bajarib qo'ying. O'zim mana bo'lay deb qoldim. Ha, yaxshi. Kecha men o'zim tuzib bergan menyu asosida Zafar akaga biror nima tayyorlab berarsiz. Undan keyin uyingizga ketsangiz ham bo'ladi, xo'p? Xo'p, bo'ladi. Yaxshi, boring. Xo'p.
bilasam, haligi o'sha kundagi yonimdagi ayol. Ey xudo xayringizni bersin. Umuman o'sha ayollaringizni gapirmang. Umuman gapirmang. Men hozir qizim to'g'risida o'ylayapman. Xo'p, xo'p, qizishma. U siz ham qizingiz, qizingiz. Bilmayman, nima qilasiz? Qo'lingizdan nima keladi? Shu muammoni hal qiling. Qizimizni olib qoling, to'yib ketdim. Axir tushunsang-chi. Men ham siqilib ketyapman. Seni dalda berishingga muhtojman. Mana shu bo'lgan ishlarni hammasini o'ylasam siqilib ketyapman. Shuning uchun mendan xafa bo'lma. Fatima, iltimos. Menga dalda ber. Menga boshqa hech narsa kerak emas. Faqat iltimos. Mendan nafratlanma. Sizdan nafratlanmayman. Seni baxtli qila olmadim. Meni kechir. Umid qilamanki, keyingi hayotimizda albatta seni baxtli qilaman. Senga yarasha yaxshi juft xilol bo'la olmadim. Hozir bu gaplarni mavridi emas. Xo'p. Mayli, boring keting. Demak, Zarina, kecha salonni oxirgi bo'lib kim ketgandi? Men. Hammayam tozalab keyin ketgandim. Nimadir bo'ldimi, tinchlikmi? Demak, sen chiqib ketding, to'g'rimi? Men kecha pullarni kassadan olmasdan ketgandim. Hozir sanab ko'rsam, ancha kam. Bilmasam, men olganim yo'q. Meni xabarim yo'q. Men hech narsaga tegmadim. Faqat pollarni artdim, rakvinalarni tozaladim. Shu bo'ldi. Men senga olding dedimmi? Namuncha o'g'irlik qilgan odamdek qo'rqmasang? Bu nima deganingiz? O'ling agar men olganim yo'q, qasam ichaman. Hamma ketgan. Sendan boshqa hech kim qolmagan. Demak, hamma ketgandan foydalanib, xonamga kirib, pullarni sanalmagan deb o'ylab, olgansan. Bilmaydi deb o'yladingmi? Hali sen erkaklarni yo'ldan uradigan qiz deb o'ylasam, o'g'riyammisan? Opa, men o'lganim yo'q. Mayli, buni ichki ishlar xodimlari aniqlaydi. Chiq xonamdan. Oyimmi? Tinchlik bo'lsin deb ish qilib. Alo. Labbi oyi, tinchmisiz? Tinchlik. Jiyaning Telegramga haligi suratlarni tashlab qo'ydi. MRT, rentgen natijalarini so'ragandingku. Ha. Ha, yaxshi oyijon, rahmat. Men hali Telegramga kirishga vaqtim bo'lmadi ish bilan bo'lib. Ha, mayli. Kirib ko'rarsan. Xo'p. Xo'p, rahmat. Xo'p, kechqurun yana gaplashamiz. Xo'p, qizim. Dadajon. U xotin hamma narsani puxta rejalashtiribdi. Arizani sudga oshiribdi. Uchastkovoy telefon qildi. Sud kuni belgilanibdi. Nima? Bu xotinni qilgan ishini qara. Uni yaxshi ayol desam, yaramas. Buncha shoshirmasa, maqsadi nima o'zi u xotinni? Qizim, endi nima qilamiz? Dada, iltimos. Oyimga qo'ng'iroq qila qoling. Balki chorasini toparlar. Har doimgidek. Yo'q, qizim.
Oying, bir umr meni qilmishlarimni tozalab keldi. Bir marta bo'lsa ham bu masalani o'zim hal qilishga urinib ko'rishim kerak. Dada, har doim nima ish qilsangiz ham hammasini barbod qilasiz. Yaxshisi, oyimga qo'ng'iroq qilamiz. Boshqa ilojimiz yo'q, dada. Menga qara, oyingni o'zi bir ahvol bo'lib qolgan. Dada, iltimos. Unda o'zingiz gaplashib ko'ring. Lekin hammasini bundan besh battar chigallashtirmang. Hozir ustozimizga qo'ng'iroq qilib, Ranoni oyisini raqamini olasiz. Qo'ng'iroq qilib gaplashasiz. Menmi? Ha, siz. O'zingiz har doim jur'atli bo'lishing kerak deb aytgansiz-ku. Men ayol kishi bilan gaplashishni yaxshi bilmayman-da, qizim. Buna ishlargacha o'yin yaxshi-da o'zi. Dada. Xo'p, qizim, xo'p. Bo'pti. Ustozingni raqamini ber. Xo'p. Shunaqa deng. Demak, pulingizni kassadan shu qiz olgan degan gumoningiz bor. Xuddi shunaqa. Chunki salondan oxirgi bo'lib mana shu qiz chiqib ketgan. Kameralarchi? Kamera anchadan beri ishlamaydi. Buzilgan. Unda mana qog'oz, ruchka, hammasini batafsil yozib bering. Singlim, siz bu ayblovga nima deysiz? Hech qanday pul olganim yo'q. Men o'g'irlik qilmayman, opajon. Agar kerak bo'lganda o'zingizdan so'ragan bo'lardim. Siz ham ayolsiz, nimaga tushunmaysiz? Siz yozib bo'ldingizmi? Yozdim. Assalomu alaykum. Bobur? Zarina. Sen bu yerda nima qilib yuribsan? Bobur aka, men o'g'irmasman, rostdan. Xavotirmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Bechora qizga tuhmat qilishga uyalmaysizmi, opa? Uyda gaplashamiz. Hech qanaqa tuhmat qilganim yo'q. Qanaqa qizga elakishib yuribsan? Xudo bir asrab qoldi. Asl yuzini ko'rsatdi buning. Opa, hech narsani bilmasdan turib gapirmang. Zarina unaqa qiz emas. Qanaqa qizligini o'zim bilaman. Ota-onasini tayini bo'lmagan, tarbiya ko'rmagan qizdan nimani kutasan? Opa, ular o'rganib qolgan o'g'irlik qilib. Zarina unaqa ishlar qilishiga ishonmayman. Bobur, opa, uyda gaplashamiz. Opa, siz bilan tashqarida gaplashsam bo'ladimi? Keyin. Iltimos. Hozir ukam bilan gaplashib olay, maylimi? Xo'p. Yura qol. ...11.73. Alo. Assalomu alaykum. Shodiya opa, yaxshimisiz? Men Komilani dadasiman. Bo'lib o'tgan ishlarni eshitgandirsiz. To'g'risi yaxshi ish bo'lmabdi. Bu maktab shaniga ham dog'da, opa. Shu opa, sizdan bir iltimosim bor edi. Ranoni onasini raqamini bera olasizmi? Bir o'zim gaplashib ko'ray. Bolamni kelajagiga siz ham befarq bo'lmang endi, iltimos. Ha, SMS qilib tashlab yuborasizmi? Ha, bo'pti, bo'pti. Rahmat sizga. Xo'p. Mana qizim, qalay? Yaxshimi? Yaxshi gaplashdim ish qilib. Boshlanishiga bo'ladi. Ana, raqamini ham oldik.
Opa, bu işi atayın kıldınız mı? Men bilan Zarinani ayırış için. Qo'y sen-chi, qayoqdan olasan bunaqa gaplarni? Opangga ishonmaysanmi? Opa, oldingizda ikkita yo'l turibdi. Yoki hozir kirib arizangizni qaytarib olasiz. Yoki meni boshqa ko'rmaysiz. Olmasam-chi? Men o'sha pulni o'zim beraman. Zarinani olib chiqib ketaman. Lekin sizni bitta uy, bitta ukangiz boshqa bo'lmaydi. İsmi Muharrem Bey edimi? Ha ha, şule. Assalamu aleyküm. Muharrem Bey, men Kamila'nın dadası mı? Opa, sizden iltimos. Erkek başım bilen, min bari uzur sorab sizge qo'ng'iroq qilyapman. Agar ilojsiz bo'lsa, siz bilan uchrashib, gaplashib olsak bo'ladimi? Iltimos, yo'q demang. O'zicha hammasiga men aybdorman. Ko'rishganda bafurcha gaplashamiz, men sizga hammasini o'zim tushuntiraman. Ha, kechki yetdigami? Qayerga boray, opa? Bo'ldi, bo'ldi, opa. Albatta boraman. Rahmat sizga. Xo'p. Qalay qizim? Yaxshi gaplashdimmi? Zo'r, boshlanishi yomon emas. Amallab shashtidan qaytaring dedi. Men bilmayman nima qilasiz. Lekin mana shu sud bo'lmasligi kerak. Oyimchalaringizdan orttirib, sal farzandlaringizga ham e'tibor bersangiz yaxshi bo'lardi. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Kamila qalaysan, yaxshimisan? Nimani gaplashyapsizlar? Meni to'yim nima? Ha, o'g'lim. Shu seni to'ying haqida gaplashib o'tiramiz. Bo'ldi. Xursandmisan? İkinci marta ko'rmay u yetimchayni salonimda, tushundingmi? Xo'p. Dada, men oyimni umuman tushunmadim. Nimaga sovchilikka bormadilar shu paytgacha? Nima? Aybim meni sevib qolganimmi? Men senga boshidan aytganman, oying sevgini tushunmaydi. Uni fikricha, farzandlar ota-onasi topgan qizga xo'p deb uylanish kerak. Rahmatiga bir umr ko'nglini go'rga ko'mib, ovozini chiqarmay, topgan tutganini uyga tashib yashash kerak. Onangni o'zi hamchi xuddi shunaqa yashaydi. Dada, oyimni yomonlamasangiz-chi, iltimos. Hey, to'g'risida Kamila. Oyim eski davrdan qop ketgan ayollarga o'xshaydi. Qoloq ayol. Aka, uyaling. Oyim haqida gapiryapsiz. Menga qara. Men oyimni yomonlamayapman. Shunchaki eskicha fikrlaydilar. Eskicha yashaymiz. Yana uylanaman deb yurganimda senga ham balo bormidi o'sha o'rtog'ingni yuziga choy sepib? Aka, namuncha dadamga o'xshamasiz. O'zingizdan boshqa hech kimni o'ylamaysiz. Hey, bo'pti. Dada, ko'ryapsizmi buningizni? Tortishmanglar. Menchi, anavi ayol bilan gaplashgani ketdim. Qani, opaxon, nimadir kellar? Dada. Rahnoni oyisi o'zidan 17 yoshgina katta.
qizidan ham yosh ko'rinadi. Opa xonlamang. Yana jahllar chiqib qolmasin. Yo'g'e? Qizim? Shuni menga nega ertaroq aytmading? O'zim ham hozir telefonda shu shirali ovozini eshitib biroz o'ylanib qoluvdim. Ey, agar shuni menga vaqtliroq aytganingda, men o'zim uchrashib tilini topgan bo'lardim. Hozir shuncha bir muammo bo'lmagan bo'lardi. Dada, aniq bilaman. Yana hammasini barbod qilasiz. Yaxshisi oyim borsinla. Qizim bo'lma deganing? Shu safar menga ham bir martagina imkon ber. Shu ishni o'zim hal qilay. Xo'p, hal qilaman-u. Darroq qaytaman. Xo'p. Xo'p. Bo'pti, Kamila, yaxshi qol. Faqat ular o'zlarini o'ylashadi. Tovba. Pokiza, bo'p qoldingizmi? Tushunmadim. Tushunmadim. Qayerga ketyapsizlar? Haligi Gulnoza opa, Zafar aka meni uyga olib borib qo'ymoqchi edilar. Keyin Mehrixonadan ham xabar olmoqchi edilar. Shunaqami? Tushunmadim. Nega sizdan bormoqchilar? Tushunmadingmi? Pokizani uyga olib borib qo'ymoqchiman. Xolamni ham ko'rib qaytaman. Menga qara. Ichganmisan? Muharramxon, siz nihoyatda yosh va latofatli ekansiz. Telefonda opa deganim uchun ming bor uzr. Siz hamma ayollarga mana shunaqa gapirasizmi? Yo'q, nega unaqa deysiz? Axir, oilali erkak bo'lsam, keyin unaqa muomalaga faqat siz loyiqsiz. Menga qarang. Sizlarni deb qizim yuzi kuyib yotibdi. Yoshgina, issizgina. Qizim, na siz, na xotiningiz, na qizingiz. Biron marta hol-ahvol so'ramadingizlar. Mana, men keldim Muharramxon. O'zim xabar olgani keldim. Siz istayman desangiz bo'ldi. Har kuni sizdan xabar olaman. Kerak bo'lsa-chi, ostoningizga ham yotib olaman. Men jiddiy gaplashgani keldim. Umuman, betayin odam ekansiz. Sizlarni sudga berib yaxshi qilibman. Yo'q, haligi men ham juda jiddiy odamman. O'zichi, siz bilan mana shu sud masalasini gaplashmoqchi edim. Ha, aytgancha, Ranoxon qizim yaxshimi o'zi? Pochcham yaxshimi-la? Menimcha, pochcham ham asabiylashib yurgan bo'lsa kerak. Qani dadasi bo'lganda edi. Mana bunaqa sizga o'xshagan odamlar bilan xor bo'lib yurmasdik. Duch kelgan tanti qiz qizimni yuziga choy sepmasdi. Boshimizda erkak yo'qligi uchun hamma bizni xor qildi. Nega endi boshingizda erkak bo'lmas ekan? Men nima qilyapman unda bu yerda? Rano qizimni davolanish xarajatlarini, sizni sudga yugur-yugurlaringizni xarajatlarini o'zim to'lab beraman. Birov sizdan pul so'radimi? Qadrimga kuyamanman, qadrimga. Plastik jarohligi ham turibdi oldinda. Ha, ichganman. Bu qanaqasi? Bunaqa odating yo'q-ku. Endi shunaqa odatim bo'ladi. Bundan keyin goh-gohida ichib ham turaman. Tushunmadim. Bu nima deganing? Bu deganimki, siz tufayli ortiq azob chekishni istamayman deganim. Gulnoza, bas qil. Men tufayli nima uchun azob chekarkansan? Gapingni o'ylabroq gapirgin. Uzr, Gulnoza opa, Zafar aka men bora qolay. Pokiza, to'xtang. Siz bilan gaplashgim kelyapti.
Siz bilasiz mi? Bizni 7 yildan beri farzandimiz yo'qligini bilasiz mi? Gulnoza, bas qil deyapman. Bas qilmayman. Gapiraveraman. Chunki ortiqcha chidolmayman. Nimaga chidolmaysan? Siz sababli. Siz naybi sababli. Menga hamma tug'mas xotin deb qaraydi. O'chir ovozingni. O'chirmayman. Endi hammaga aytaman. Ha, hammaga aytaman. Aslida befarzandligim siz sababligini. İltimos, o'zingizni bossang. Nima? Sen qishloqdan kelib menga aql o'rgatyapsanmi? Yo'q, sizga aql o'rgatmadim. Faqat qo'ni-qo'shnilarni o'ylayapman. Noto'g'ri tushunishlari mumkin. Axir, mana Samandar ekiz xuddi shu masalalarni hal qilgani keldi. Siz meni yengiltak ayollarga o'xshatmang. Menku hayot so'qmoqlaridan ko'p adashdim. Ammo nafsimga qul bo'lmadim. Iffatimni hech kim toptashga yo'l qo'ymadim. Umrimni qizimga bag'ishladim. Lekin uni ham peshonasi shor ekan. Endi kim oladi meni qizimni? Haligi qizingizni mana biz o'zimiz kelin qilamiz. Bilasiz, o'g'lim bor, hozir institutda o'qiydi. O'zi o'g'limni shu yili uylantiramiz deb turgandik. Agar xohlasangiz shu yaqin kunlarda, agar xohlasangiz shu haftaning o'zida yo to'y qilamiz. Qizim hali o'quvchi-ku, nimalar deyapsiz? Ham bunaqa zo'ravon farzandlarni tarbiyalayotgan oilaga kim ham qizini berardi? Yo'q, oilamiz juda ham tinch. Mahallani eng namunali oilalardanmiz. Ko'rinib turibdi. Juda ham namunali oila boshlig'i ekansiz. Qizingizning tarbiyasi ham namunali ekan. Muharramxon. Bu yerda tortishganimizdan foyda yo'q. Meni raqamimni bilasiz. Plastik kartangizni tashab qo'ying. Men sizga pul o'tkazib yuboraman. Agar naqdsiz, naqdan berishim mumkin. Aslida biroz noqulay kuya, lekin ishni qilgan odam uni badalini ham to'lashi kerak. Agar xohlasangiz, karta raqamingizni Telegramdan tashlashingiz mumkin. Bahonada yozishib ham turardik. Mayli, yozib turadigan masalalar ham bor. Yaxshi. Xo'p. Qancha xohlaysiz o'zi? Buni senda o'zingizning himmatingiz. Tushunarli. Unda men sizga ertaga pul olib kelib beraman. Yaxshi. Men unda bora qolay. Men sizni kuzatib qo'yaman. Qani? Muharramxon. Hammasi jonimga tegdi. Gulnoza, jim bo'lgin deyapman senga. Jim bo'lmayman. Mana bu hashamatli uy ham. Puldor dugonalarim ham. Hatto bitta siz ham. Oddiygina bir ayolni baxtini topib bera olmadingiz. Mayli. Meni uyim bo'lmasin. Meni bittagina bolam bo'lsaydi. Ey xudoyim, meni qaysi gunohim uchun shunchalar jazolayapsan? Yur, ichkariga kirgin, bir pas dam olgin. Sizga gulnozipa yordam beraman. Qochinglar! Kerak emas. O'zim borib yotaman. Meni baribir hech kim eshitgani yo'q. Tushungani ham yo'q.
Xaraki, uzr, kech bo'lib ketdi. Men bora qolay. Xolam ham xavotir olib o'tirgandirlar. Men sizni o'zim tashab qo'yaman. Faqat 5 daqiqa vaqt ajrating. Biroz gaplashaylik. Xo'p, o'tiring. Haliki, anı bu, pomiyle yüzüge çoy sepkenle onasını dardı puleken. Hmm. 50 milyon soru yaptı o ersiz satan. 50 milyon? Ha. Vay. Şu pul bile mayla, eğer razı bolsa, her tıgıra leken hazır bizde buna kapul yok ku. Çıkmaydı. İşxonangni pulidan olib tur. Qarz olasanmi, nimadir qilib tur. Menga qara. Xullas men shunchasini yebladim. Qolgani senga havola. Hali ishchilarimga oylik berishim kerak. İşxonani puliga teya olmayman. Anu Nosirni ham to'yiga pul yig'yapman. Unga ham teya olmayman. Menga pulni muammo qilma. Yo qizing, yo puling. Ey, o'shani ishxonangni pulidan to'lab tursang, hech narsa qilmaydi. Ha, oylik berishim kerak yaqinda deyapman. Kutib turadi ozgina ishchilaring. Ha, anu to'yga yig'gan pulingdan ham qo'shib tur ozgina. Xo'p, Samandar aka. Mana Samandar aka. Bu ishxonamning puli. Hammasi. Bu pulni o'zimga so'rayotganim yo'q. Bu pul qizing uchun. Xo'p. Pokiza. Siz hozir bu uydan men to'g'ri noto'g'ri xayolga borib chiqib ketishingizni xohlamayman. Safar aka, men umuman noto'g'ri xayollarga bormadim. Bilaman, siz ko'ngli toza qizsiz. Balkim rostdan ham noto'g'ri xayolga bormagandirsiz. To'g'risi, Gulnoz opa nimaga unaqa deganlariga tushunmay qoldim. Mana shu sabab ham men sizga aslida nima bo'lganini aytib bermasam bo'lmaydi. Mayli, eshitaman, aytib bering. Biz Gulnoza bilan kursdosh edik. Yaxshi ko'rib turmush qurganmiz. Gulnoza ham homilador bo'ldi. Keyinchi? Gulnoza homiladorligida biz Sirdaryo viloyatiga Gulnoza bilan onasini ko'rgani bordik. Gulnoza pa aslida Sirdaryolikmi? Ha, yo'lda qaytayotganimizda meni aybim bilan avtohalokatga uchradik. Menga hech narsa qilmadi. Ammo Gulnoza homilasidan ajraldi. Juda yomon bo'lgan ekan. Gulnoz opam sizni ayblaganlarini endi tushundim. Lekin bu yerda sizni ham aybingiz yo'q-ku. Falokat kutilmaganda bo'lgan. O'shandan beri shuncha yil o'tdi. Lekin yaratgan egam bizga qaytib farzand bermadi. Shifokorlarchi, shifokorlar nima deyshyapti? Shifokorlar, xotiningiz ham, siz ham soppa sog'siz. Umid qilinglar, Xudodan so'ringlar deyshyapti. Albatta, umid qilishingiz kerak. Umid qilib, Xudoga duo qilib farzand so'ranglar. Men ham sizlar uchun duo qilaman. Shunaqa gaplar, Pokiza. Meni tinglaganingiz uchun rahmat. Mayli, Zafar aka, kecham bo'lib qoldi. Ketmasam bo'lmaydi. Olib borib qo'yaman o'zim. Yo'q. Siz yaxshisi Gulnoz opaga qarang. Men o'zim ketaveraman. Ha, mayli. Yaxshi yetib oling. Xo'p, ertagacha. Pokiza, yaxshimisan? Men hozir dunyodagi eng pastkash odamning ishini qilyapman. Lekin meni ham shu. Afsusdaman, Pokiza. Sen men bilan aslo o'ynashib ko'rma. Tushundingmi?
uyumuzda seni ortak görüşünü umumam istemeyim. Şundayım mı? Başka kızımda umumam görünme. Feyyanı, iriğini, koyuluğa. Sop koydum. Bu ne bu ne var? Min.